Mustaqillik yillarida mamlakatimizda yoshlarning barcha shart-sharoitlarga ega ta'lim muassasalarida ta'lim tarbiya olishi va har tomonlama yetuk shaxs bo'lib voyaga yetish uchun bor kuch va imkoniyatlar ishga solinmoqda. Mavzuni davom ettirgan holda Ellikqal'a tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli umumiy o'rta ta'lim maktablarida yangi o'quv yiliga ko'rilayotgan tayyorgarliklar bilan tanishtiramiz. Yaqinlashib kelayotgan yangi o'quv yiliga bugundan ko'rilayotgan tayyorgarliklar muassasalarning butun o'quv yili davomidagi sifat ko'rsatkichi va ta'lim samaradorligiga jiddiy ta'sir ko'rsatishi shubhasiz. Bu esa ta'lim muassasalarida amalga oshirilayotgan yangi o'quv yiliga tayyorgarlik jarayonini yanada jadallashtirishni taqozo etadi. Ellikqal'a tumani maktabgacha va maktab ta'lim bo'limiga qarashli 2-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida yangi o'quv yiliga tayyorgarlik o'z vaqtida olib borilib, hozirda yangi 2023-2024 yil o'quv yiliga tayyor holatda turibdi. Ushbu umumta'lim maktabiga kirib borishda obod va ko'rkam ta'lim maskanini ko'rib, o'quvchilarning yaxshi bilim olishlari uchun yaratilgan shart-sharoitlarni ko'rish mumkin. Sinfxonalar yangi o'quv yiliga shay holatda saqlanmoqda. 1-sinfga qabul jarayonlari ham tartib asosida onlayn tarzda amalga oshirilib, o'quvchilar 1-sinfga qabul qilingan. Ular uchun prezidentimiz tomonidan yuborilgan sovg'alar, ya'ni maktab sumkasi, 12 turdagi o'quv predmetlari yetib kelgan. 1-sinf o'quvchilarini o'z sovg'alari va mana shunday keng, shinam, yorug' o'quv uslubiy qo'llanmalar bilan boyitilgan sinfxonasi kutmoqda. Biz yaqinlashib kelayotgan yangi 2023-2024 o'quv yiliga alohida tayyorgarlik ko'rib, 1-sinfdan boshlab 11-sinfgacha bo'lgan o'quvchilarimiz uchun imkon qadar ana shunday tarzda barcha sharoitlarni yaratdik deydi biz bilan suhbatda ushbu 2-sonli maktab direktori Maqsuda Baymutova. Maktabimiz 1989 yılda 420 o'ringa mo'ljallangan ve hozirgi kunda maktabimizda 471 nafar o'quvchilarga 51 nafar pedagog xodimlarimiz ta'lim tarbiya berib kelmoqda. Bu yil 2023-2024 o'quv yiliga maktabimiz yangi o'quv yiliga tayyor. Bu yil 1-sinflarimizga 47 nafar o'g'il-qizlarimiz qabul qilinadi ve bu o'quvchilarimizga prezident sovg'asi papka ve 12 nomdagi o'quv qurollari to'liq ta'minlab yetkazib berilgan. Maktabimiz yangi o'quv yiliga tayyor. Maktabda yangi o'quv yili uchun ko'rilgan ishlar yoshlarning yaxshi ta'lim tarbiya olishlari, bilimlarni yanada mustahkamlanishda katta ahamiyat kasb etadi. Shuning uchun ham har bir sinfxonalar yetarlicha stol va stullar, dars ishlanmalari bilan, fan xonalaridan informatika fan xonasi, kompyuter jamlanmalari va boshqa zarur asbob-uskunalar, elektron doskalar bilan ta'minlangan. Maktabning har bir sinfxonasi o'quvchilarga ilm ziyo ulashuvchi xona bo'lib xizmat qiladi, ayniqsa kutubxona. Ushbu maktabning kutubxonasida ulkan xazina bor. Bu bilim manbai hisoblangan bir-biridan ajoyib badiiy kitoblar va fan kitoblaridir. Kitobni xazinaga taqqoslashimizning sababi esa kitob o'qib, ilmli, bilimli bo'lgan inson ulkan xazinalarga ega bo'lishi mumkin. Chunki u har bir ishni bilim bilan amalga oshiradi. Maktab o'quvchilarining yaxshi bilim olib, kelajakda jamiyatda o'z o'rni bor insonlar bo'lib yetishishi uchun maktabdan shunday barcha sharoitlar yaratilgan. O'ylaymizki, yangi o'quv yili boshlangandan keyin maktab o'quvchilari yaratilgan imkoniyatlardan unumli foydalanib, o'z bilimlarini yanada mustahkamlashadi.